Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan yana Umidjon Normurodov. Bizdan yana yangi premyera musofirlarimiz haqida yangi klipimiz bor. Videomiz davomida roligini taqdim etamiz. Videomiz davomida albatta YouTube'da Umidjon Normurodov kanalda bo'ladi premyeramiz. Kanalimizga podpisatsiya va like bosishni unutmang. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Klipimiz tez kunda tayyor bo'ladi va kanalimizga joylaymiz. Mehnat qilar, Xudo baraka bersin deb.